Rahmat qizim. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Men Toshkentdan Sevaraman. Sizdan ro'za haqida so'ramoqchi edim, maylimi? Uydagi kattalardan hech kim yo'qmi? Ha, onam bor, lekin ular senga Toshkentdadilar. Eshitaman qizim, eshitaman. Biz oilamiz bilan hozir ro'za tutyapmiz. Lekin iftorlikda ham, saharlikda ham duo bilan ochib, duo bilan yopyapmiz. Chunki ishga ishlamamiz yo'q. Aytingchi, bizning ro'zamiz qabul bo'lyaptimi? Sizdan